Qarigandan keyin ko'chaga ham chiqib kim bu bola? Nabirammi? Salom ham bermadi-ya. Nabiralarim shunaqa bo'lib katta bo'lib qolishdi. Meni bir tiyinga olishmaydi, nazar kelmaydi bittasi ham. Oyoqlarim zirqirab og'riydi, tahoratga ham o'zim o'tolmayman. Olib borib keldisam qo'limdan yetalashmaydi, jirkiydi. O'ziz kirib chiqavering deydi. Mana shu hassa bakor kelyapti, hassa shu yog'och yo'lga. Oshna, hech kim o'sol qarimasin ekan. Qarigandan keyin, dada, ota degan bilan malol ketib borar ekansan baribir. Kuch-quvvating borida ota ekansan, kuch-quvvating ketib qolgandan keyin baribir malol kelar ekansan-da. Nimaga malol kelar ekan? Nimaga malol kelar ekan? Voy, jipirib. Paki. Yoshi o'tib qolgandan keyin odamning hurmati to'kiladimi? Ha? Dadangga, o'g'illaring yomon muomala qilsa nimaga indamayapsan, ha? Tarbiya bermayapsan bolalaringga. 4 kundan keyin sen ham qaraysan, tushundingmi? Qaytar dunyo. Eshitib, gezarib o'tirishingni qara, velosipedingni tuzatib. Satqay o'g'il ket. Siz gashtagingizni qilib, choy ichib chiqib ketavermaysizmi? Nima aqlli qilasiz? Qarigandan keyin odam injiq bo'lib qolar ekan. O'zlari ham oppoq bas. Chillani qoq o'rtasida tashqariga sandal qilib yaxlab o'tiribdilar. Ko'rding, biladi. Gap uqmaydi. Bu shu o'limim kutib o'tirishdi bular. O'lsam-u, merosimni talashib olishsa. O'shani ishlatib tasha, qolmasin, ishdimi? Bir boplagi. To'g'ri aytasan. Eshitganman men ham. Eng yaxshi odam yesa-yu, yedirsa, ichsa-yu, ichirsa, o'zidan hech narsa qoldirmasa, o'sha odam eng yaxshi odam ekan. Bo'lmasa merosing talashib, bular yuz ko'zmas bo'lib ketyapti bir-biri bilan.